Oldinda sizni shunday imkoniyatlar kutib turibdiki, siz ularni tasavvur ham qila olmaysiz. Sizni katta baxt kutmoqda. Siz oldinga qo'ygan maqsadlaringizga albatta erishasiz. Chandiqlaringiz bitib ketadi hali. Ko'proq tabassum qila boshlaysiz va atrofingizda yaxshi insonlar ko'payadi. Shaxsiy hayotingiz o'z iziga tushadi. Faqat mahzun bo'lmang. Muammolar oldida qo'lingizni ko'tarib yengilmang. Maqsadingiz sari mayda bo'lsa ham qadam tashlang. Faqat to'xtamang. Qadam tashlang. Unutmang, siz atrofdagi insonlar xohlagandek emas, o'zingiz xohlagandek yashashingiz kerak. Siz xohlayapsizmi? Demak, siz qila olasiz. Qo'limdan kelmaydi deysizmi? Unday demang. Men sizga ishonaman. Vaqtlar o'tib, bu muammolaringizni kulib eslaysiz hali. Faqat hozir yengilmang. Har qanday qiyinchilik ortida yengillik va mukofot bor. Yer yuzidagi siz tanigan barcha mashhur insonlar osonlikcha muvaffaqiyatga, baxtga va boylikka erishmagan. Ularning ko'pchiligining bolaligi, o'smirligi qiyinchilik bilan o'tgan. O'ylanmang, harakat qiling va oldinga qadam tashlang. Shaxsiy rivojlanishingizga e'tibor qarating. O'z-o'zingizda ishlang. Atrofga kulib qarang. Ertaga yana yangi kun boshlanadi-ku. Bu demak, yangi imkoniyatlar. Hammasi amalga oshadi. O'zingiz ishonmagan narsani kutib yashash bu mantiqdan emas. O'zingiz ishongan narsani kutib yashasangiz, unga albatta erishasiz. Axir aytishadi-ku, amallar niyatlarga qarab deb. Niyatni yaxshi qiling. Xayolingizga negativ fikrlarni, xayollarni, tasavvurlarni keltirmang. Faqat yaxshilikni o'ylang. Ishoning, mana shu o'ylashingiz, o'ng ko'z bilan qarashingiz, har narsadan yaxshilik hikmatini izlab, pozitiv qabul qilishingiz sizni maqsadingizga olib boradi. Buning zamirida shukronalik bor. Shukr qiling. Siz borsiz, mavjudsiz, siz kurashyapsiz. Demak, baxtga albatta erishasiz. Mayli boshida ozgina xatolar bo'lar, qiynalarsiz, lekin to'xtamang. Harakat qiling, kurashing, otiling, parvoz eting, uching. Imkoniyatlaringizni saqlab o'tirmang. O'zgarish vaqti keldi. Hayotingizni baxtli varog'ini oching. Siz uchun baxt nimada? Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring.